Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmatullohi va barakotuh. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ishlar bilan charchamasdan. Aka, qayerdansiz? Ismingiz nima? Mening ismim Akbar. Men Samarqand shahridan. Samarqand Registondan, shaharda o'zidansiz. Ha. Akbar aka, hozir qayerdasiz aka? Nima ishlar bilan bandsiz? Men Moskvada avtobus haydayman. Siz ham avtobus shoferi? Ha. Yaxshi. Akbar aka, yoshingiz nechida? Yoshim 55ga. 55ga. Qaysi rayonda avtobus minasiz? Men Podolsk kursant. Podolsk. Metro Prashtkaga. Aha, bo'ldi, tushundim, aka. Xo'sh, bizni kanalda kim tavsiya qilgan? Qanchadan beri kuzatasiz? Bir ukamiz, men optikadan kelgan edim. Nima, yanvar oyiga. Endi noyabrga o'g'ilchani uylantirdim-ku. Keyin keldim, bir yana bir niyat bilan bitta uy quray, yana bitta o'g'ilchaga deb keldim. O'sha odam Sirdaryolik, Baxti degan. Aka shunaqa shunaqa. Optika 100% nimaga emas edim-da. Ha, ishonmadingiz. Ishonmadim, ha. Rostiga. Endi aynan bu baxt. Hay Alloh, tavakkal deb. Mana yanvar oyidan o'ynayapman. Ha, ishonmadingiz, lekin o'ynayapsiz. Yo, bir marta elkin bilmayman, 41-42-chi turga 30 ming yutgan edim. Ha, undan keyin ishonch ko'paydi desa. Ay, gap yo'q. 56-chi turga nechta bilet olgansiz, Akbar aka? Men 55ga 10 ming tanlagan edim. Menga yetmadi bilet. Ha, keyin urushdingiz, rosa urushdi qildingiz. Yo'q, yo'q, urushgan nima qilaman, urush. Men aytdim, dedim, prvoy telefon bo'ldi, men aytdimki, shunaqa, yo pulimni qaytaring, yo bilet. Keyin nomer telefonini yozdim-ku. Qarag'an bir 10 minut, 15 minutdan keyin 5ta bilet keldi. Ha, 5ta bilet oldingiz keyin bu turga. Ha, avtomatikka 5ta bilet berdi. Xayr, dedim, baxt tavakkal. Qoida aka. 35 Ha, 35 96-si bormi ichida? Ha, 35 96. Voy Akbar aka. Nima bo'lgan taqdirda ham hamma narsa yaxshilikka. Men har doim bu narsani obunachilarga tushuntiraman, lekin ular biz bilan urushaveradi, urushaveradi mana. O'tgan safar bilet yetmay qolganiga sizga birinchi Hyundai Sonata Главныйni sizga berdik aka. Tabrik. Qop qorasi aka, Registonga ko'chalarga yarashamishda. Qop qora Sonata. Iloyim, iloyim. Ahmad. Moshin kichik yigitdim. Chima, moshin chiqdi menga. Yo'g'i? Mana, o'z zonku. Obunachilarga bir aka tilaklar bildiring, Akbarjon aka. Ay, nima deymiz? Bergan pullariga rozi bo'lsin. Kim yashigan bo'lsa, ular ham yutsin. Yaxshi. Aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tez kunda o'zimiz aloqaga chiqamiz, ungacha sabrda o'tib turasiz aka. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz aziz obunachilar, sizlar bilan men Abdurasul Akuka Ruzgirish kanalini admini bo'laman. Akalar, ko'ryapsizlar, oxirgi paytda o'yinimiz kundan kunga qizib bormoqda. Buni ko'rgan, musofirda yurgan Akuka opa singillarimiz o'yinda ishtirok etishni xohlashyapti. Afsuski, biz nomimizdan ochilgan soxta kanallarga aldanib qolishmoqda. Shuning uchun iltimos qilardim, bizni original Telegram kanalimizga birinchi bo'lib obuna bo'linglar. Buni qanday topamiz degan akukalarga, aynan shu ko'rib turgan videoyingizni podpisatsiya degan knopkasini bosing, bu bizning YouTube kanalimiz. Finallarda aynan shu kanaldan kuzatib borasizlar. O'yinga start desa Telegramdan. Telegram aynan shu ko'rib turgan videoni kommentariya degan joyiga tushasiz va birinchi zakrepit qilib qo'yilgan Telegramda ssilkasi turibdi. Ssilkaning ustiga bosib o'tib obuna bo'lasiz. Telegramda yozishga imkoniyati yo'q sizlarda. Faqatgina bo'layotgan ma'lumotlarni kuzatib borasizlar. Ya'ni birorta o'yin bo'lsa, final bo'lsa, hamma ma'lumotni men dona qilib yozib, video roliklar tayyorlab, Telegramga joylab boraman. Sizlar kuzatib borasizlar. 100% uyarim bo'lganlardan keyingina o'yinda ishtirok etasizlar aka. Ungacha kuzatib boringlar Telegramga. Bizning nomimizdan ochilgan juda ko'p soxta Telegram kanallar bor. Shuning uchun aldanib qolmanglar akalar. Yana bir yo'li, yozib olinglar, bitta nomer aytaman. +7 995 715
0058. Shu nomerni saqlab qilasizlar, WhatsApp nomer. Bu WhatsApp faqatgina Telegramda topib olish uchun. Salom deb yozib qo'yinglar, sizlarga avtomatik bizning Telegram kanalda silkasi boradi. Yarim soat, 1 soatda uzog'i avtoatvetchik sizlarga javob beradi. Silka boradi. Silkaning ustiga bosib, obuna bo'lasiz va kuzatib borasiz. Telegram kanaldan hamma ma'lumotlarni berib boraman. Hammaga omad akalar.